Bu Meni dadam. Oh, Fert. U dovyurak buqa edi. Matadorni mag'lub eta olishiga ishonardi. Bo'pti. Ketishim kerak. Qaytib kelasiz a, shundaymi? Albatta, otang chempion bo'ladi, ishon. Ishonaman. G'alaba qozonib qaytaman va senga barcha kurash usullarini ko'rsataman, hatto maxfiylarni ham. Dada. Shunday bo'lishini bilardim. U kuchsiz edi. Zaiflar esa doim mag'lub bo'lishadi. Ularning bari ishonishardi. Lekin buqalar g'olib bo'lishmaydi. Yur, Fert. Uyimizga ketamiz. Bo'la qol, shoshilishimiz kerak. Yo'q. Ketolmayman. Nima? Bu yagona imkoniyating, Fert. Buqalar g'olib chiqishlariga ishonishadi. Xuddi